Rahmat aka nomidan bir toy. Rahmat akaning shahri Sharifjondan 100 dollari bor. Hayda polvonjonlar. Sharif polvon, Sharif. Bir-biringni hurmat qilaydi. Rahmatilla pochcha nomidan 100 dollar bir toyi bor. Xohlagan tomoningga chiqarib taylaysan. Ha. Hayda polvonjonlar. 100 dollar bir toyi bor. Xohlagan tomoningga yakka qilasan olasan. Xohlagan tomoniga chiqarib taylaysan. Rahmat akaning nomidan bir toy. O'g'illari Sharifjon Mirsetni nomidan 100 dollari bor. Otinglar, ha, otingni ham haydab berdi. Hayda polvonjon. Yakkalab ko'rsatasan. Ko'taroq. Yakkalaysan. Chizasan. Chizib, chizib. Kel endi. Arqa sovrin. Samadro polvonday, Mo'rka polvonday taylab kim soling. Hatta. Hozirgi Rahmatilla pochcha nomidan tayinlangan 100 dollar bir toyni Hisaraydan Samadulla polvon. Ot! Samadullov da Noqidan Ulug'bek hoji ukamizni oti bilan halollab yakkalab chiqdi. Muxlislar mahalliy polvonlarga bitta qarsak bo'lsa, polvonni zotini beringlar. Arqa sovrin haydamaydi. Hech narsa yo'q. Sovrin ukalar. Hozir efendim. Chobon aka iPhone reklama qilgan. Topilgandami?